Ertalab chiqib ketuvdim. Uyga borib, narsamni o'tkazdim. Yana qidiray, abratda Chimkentga borib kelay. Chinakni tashlab ketsam bo'lib kelyapti. Ertaga bu tashlab ketaman. Bo'ldi dedim. Yaxshi. Kechqurun osh qovurib, suvini topib qo'yuvdim. Kelinga keldim, qo'l qildim. Bu yerda yuvib. Endi ana ovqat qildirtirmayapti dedim bolangga qarab, faqat emas yaxshi bo'lib ketgan. Bir kunda ko'rmay, 500 ming tangalik narsa olardi. 1,5 ming tangalik. Qamari qilib olib kelyapti. Qamariga, men ishlab chiqmadim. Thank you.
Thank you.
armada, no solo me llamo, no doy la onda, Thank you.
Mm-hmm.